Assalomu alaykum. Yadea B60 akkumulyatori 5 talik. Motor quvvati 448 400 vattli bo'ladi. Motoriga akkumulyatori 1 yil garantiyali. Yo'ldan tezligi 45 ga chiqadi. Hop, oldi jiddiy tormozli, orqasi tros tormozli bo'ladi. Komplektida боковой bor, зарядный pedali bor. Avarinkasi ham bor. Hop, ikkita kalta, ikkita NFC, bitta ilgagi bor, bitta cho'ntagi bor. Shunga zarur narsalar qo'yib ko'rasizlar.